Majburiyatlarni bajarmagan insondan baxtsizroq inson yo'q. Insonni o'z-o'zidan qarz bo'lishi hayotini tubdan buzib yuboradi. Ertadan sport bilan shug'ullanaman deb o'zingizga va'da berdingiz va har doimgidek va'dangiz ustidan chiqmadingiz. Bu qilgan ishingiz hech qanday asorat qoldirmaydi deb o'ylashingiz mumkin. Lekin siz adashasiz. Miyingiz hammasini eslab qoldi. Endi keyingi safar o'zingizga yana qanaqadir va'da berganingizni uni bajarishga o'zingizni ishongingiz ham kelmaydi. Hayotingiz esa borgan sari botqoqlikka botib boradi. Chunki ruhiyat sindi. Sizda o'zingizga bo'lgan hurmat qolmadi va siz qarzdorga aylandingiz. O'zingizdan qarzsiz. Qarzingiz shunchalik ko'payib ketadiki, ularni uzish nireal bo'lib qoladi. Oqibatda hamma gapiradigan erinchoqlik va tushkunlik kelib chiqadi. Chunki siz ruhiy kasalsiz. Qarzingiz bor. Siz hayotda yo'qolib qolmadingiz. Sizga yangi bilimlar, allambalo kurslar yoki hech kim bilmaydigan bilimlar kerak emas. Balki va'dangizni bajarishingiz kerak. O'zingizga o'zingiz bergan va'dangizni. Chunki qarzdorning dardi bor.